السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي السلام شباب الله قلنا السلام شمس الله قد توسلين أمام بلا صاب الله. هاي السلام شباب الله أوزر من مسجدنا بوي دمن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجدلر دمن ينقو خفت النمازو وقب چختم خفت النمازو وقب چختم وقلسم منو مسجد İçi açığa kan. Bu masjid dördü masjid gamama deyiladi. Bu masjidga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayit namozida shu masjidga o'qardilar. Bu joyda hikoyatini sizlarga aytib chiqqanman. Ko'rmaganlar bo'lsa, mana bu yerda yo mana bu yerda chiqadi. Hikoyatini komil aytib chiqqanman. Sizlarga bu masjidni ichini video qilganmas edim. Hozir ko'rdim, mashalloh tabarakalloh. İçi açığa ekan hozir. Sizlarga ichini video qilib chiqay degan. Deylar, ichini ko'rsataman sizlarga. Ketdik. Mana azizlar, mana shu masjid, Masjid al-Ghamama. Bu masjid Masjid an-Nabaviyga rasa yaqin. Nima uchun muncha yaqin desalang, avval bu masjid rasa mayda edi, ya'ni maydagina joy edi. Hozir katta bo'lib, to shu masjidgacha yetib qolgan. Ya'ni Masjid an-Nabaviy katta bo'lib, Masjid al-Ghamamani oldiga rasa yaqin bo'lib qolgan. Aslında Masjid an-Nabaviy rasa Masjid al-Ghamamaga rasa uzoq edi. Chunki avval zamonga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu masjidga mana shu masjidga hayit namozni shu masjidga o'qardilar. Kelinglar, shu masjidni ichini sizlarga ko'rsatay, ketdik. Qayerlar? Mana Masjid al-Ghamama yozib qo'ygan. Aylanishlar, mana shu masjid. Mana ichiga kiryapmiz. Bismillah. Maşallah, tebarakallah. Qayerlar masjidni? Mana shu masjid, Masjid al-Ghamama. Aslında bu joy masjid emas edi azizlar. Hayit namoz o'qiladigan joy edi. Bunday oddiy joy edi, bat, ya'ni masjid qurilgan emas edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlardan keyin bu masjidni qurishgan. Aslında qurishgan vaqtga rasa maydagina edi. Hozir katta qilib, mashalloh tabarakalloh, chiroyli qilib sotishgan. Bu keyin bir mulohaza azizlar, qayerlar azizlar, bu masjidda, ya'ni shu tarixiy masjidlarda hammasini mana shunaqa toshdan qurishyapti, qaranglar. Bu toshlar Madina Munavvarani toshlardan, burkaniy tosh deyiladi, quyilgan toshlar, qaranglar. Shu toshlardan qurishgan, mashalloh tabarakalloh. Mashalloh, hattoki xotinlarga ham joy sotishibdi, qaranglar. Mana bu bekik, mana bu xotinlarning joyi. Mana bu ham erkaklarning joyi. Rasa zo'r azizlar. Tarixdan qop ketgan joy. Bu masjidni hikoyatini muxtasar qilib sizlarga aytib beray. Bu masjidning oti Masjid al-Ghamama deyiladi. Bu masjidga azizlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayit namozida shita o'qadilar. Masjid an-Nabaviy avval maydagina edi. Shuning uchun tashqariga o'xshardi hayit namozida. Shuning uchun kelib shu joyga namoz o'qishardi hayit namozida. U keyin birinchi dafa salat al-istisqoni masjidga o'qiganlar. U keyin yana birinchi dafa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam salat al-kusufni ham shita o'qiganlar. Ya'ni bu masjidga 3 ta hadaf bo'lgan. Birinchisi salat al-ayat, ya'ni namoz hayit. U keyin ikkinchisi salat al-istisqo, uchinchisi salat al-kusuf. Ya'ni shu 3 ta hadaflar shu joyga bo'lgan azizlar. Keyin nima uchun bu masjidni Masjid al-Ghamama deyiladi? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon yursalar, ya'ni qachon ko'chaga chiqib yursalar, ustilarga bulut yurar ekan. Bu joyga kelgan vaqtlarga, namoz o'qiyotgan vaqtlarga shu bulut qarab turgan ekan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Shunga qarab shu masjidni otini G'amama deb qo'yishgan. G'amama degani bulutlar degan. Ana shu otga qop ketgan bu masjidni oti. Qaylar ko'rganlarda sizlarga masjidni ichini ham ko'rsatdim. Ya'ni masjidni ichini sizlarga ko'rsatganmas edim. Avvallar bekik edi, endi yana ham ochibdi, mashalloh tabarakalloh. Kelib bemalol xuftandan keyin kelib namoz o'qisang ham bo'lar ekan. Mashalloh, rasa zo'r. Men ham qachondan bo'lganda bu masjidga kirib namoz o'qiganmas edim. Inshaalloh endi shunda namoz o'qamiz inshaalloh. Endi tashqari chiqaylik, sizlarga yana bir ma'lumotlar beraman. Shu masjidni atrofiga yana bir 3 ta masjid bor. Bu masjidlarni ham sizlarga aytib beraman. Bizlar masjidning ichidan chiqdik. Azizlar, bu masjidning oldiga yana 1-2-3 ta masjidlar bor. Sizlarga aytganimdek, bu masjidning oti Masjid al-Ghamama. Bu masjidning oldiga yana bir masjid bor. Qaylar, mana masjid. Bu masjidning oti Masjid Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Keyin bu masjidning oldiga yana bir masjid bor. Bu 3-chi masjid. Bu masjidning oti Masjid Ali radhiyallohu anhu masjidlari, ya'ni Ali radhiyallohu anhu otlarga qo'yilgan. U keyin yana bir masjid bor. Qaylar, mana u fundoq, mana mehmonxonani ko'ryapsizlar, mana shu mehmonxona. Mana shu mehmonxonaning orqasiga,
yana bir masjid bor. Bu masjidning oti Umar bin Xattob roziyallohu anhu. Nima uchun bu otlarga qo'yilgan? Ya'ni bu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, keyin bu masjidda Ali roziyallohu anhu, keyin u masjidda oti masjid Umar bin Xattob roziyallohu anhu nima uchun qo'yilgan? Chunki ashu zamonga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlardan keyin xilofat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'lgan. U keyin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu kelib bu joyni olganlar. Chunki mana shu 3 ta masjidlarga ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz o'qigan ekanlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kelib bu masjidni o'zlariga avogan ekanlar, ya'ni o'zlarini ismlarga qo'ygan ekanlar. Kelib shu masjidga namoz o'qaganlar. O'kigan Ali radhiyallohu anhu bu masjidga kelib namoz o'qaganlar. O'natda Umar bin Xattob radhiyallohu anhu kelib namoz o'qaganlar. Ya'ni keyin shu masjidni Umar bin Xattob radhiyallohu anhu qo'yilgan. Hozir bu masjidlar kir bo'lmaydi, bekitib qo'yishgan, qayerlar sotishyapti. Keyin bu masjidga ham kir bo'lmaydi. U masjidga ham kir bo'lmaydi, bekitib qo'yishgan, chunki Masjid Naboiy borligi uchun shuning uchun bekitib qo'yishgan. Namoz o'qilmaydi hozirgacha. Hatto shu masjidga ham namoz o'qilmaydi. Avvallar o'qilardi Masjid Qomamaga, namoz o'qilardi, lekin hozir namoz o'qilib bo'lmaydi, ya'ni jamoat namoz o'qilmaydi. Faqat bu odamlar kelib namoz o'qsa, vaqti bor, shu vaqtdan keyin kelib namoz o'qisa ham bo'ladi. Assalomu alaykumlar, mana shu yerga kelgandim, sizlarga mana shu masjidni ko'rdimki, masjid qomami ochiq ekan. Kela sizlarga shu joyda sizlarga video qilay dedim. Assalomu alaykumlar, agar bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, like berasizlar, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum.